Assalomu alaykum, hurmatli YouTube, Instagram kuzatuvchilari. Mana shu makkayi kungaboqar egaydigan va o'zini o'g'iti bilan ta'minlaydigan 8 agatlik urug' ekishimiz sotiladi. Yangi bu, Yevropadan keltirilgan. Hamma tomoni yaxshi turibdi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilishlari mumkin. Telefon raqamini ekranga qoldiraman. Bu 8 agatni birdan olib ketadi. Ham makkayni, ham o'g'itini birdan berib ketadi. Original, hech joyda hech qanaqa problemasi yo'q. Agatlarni bu razmerni olib, bu yerdan mo'ljallab, shunga qarab ishlatsalaringiz bo'ladi. Manzil Samarqand viloyati, Urgut tumani. Narxi telefonda kelishamiz.